Assalomu alaykum barchaga, Kapkat odam kanali g'ush kepsizlar, sizlar bilan Sherzod akanglar. Safir 2 podkastimiz qolgan joyimizdan davom etamiz. Do'stlarim, o'tgan bo'limda rosa mana shu yerda enta qolgan edik va shu yerdan davom ettiryapman. Umid qilamanki, tinchdir sizlar oilalaringiz, yaxshidir kunlaringiz, zo'r o'tayotgandir. Do'stlar, bu bizi 15-mi bo'limimiz adashmasam. Qarasam keyingi bo'limda yozaman deb kirdim o'yinga, uje qarasam endaman, to'xtadim bolalar rosa. Uka, dragon o'ldiring deyap turdinglar. Shunga harakat xullas. Ya dragon deyapman, nima deyman? Ana endermenlarda. Hozir bittasi menga hujum qilib qoldi, qarasam o'ldirdim. Xullas, sal zirhi bor endermenlar o'z ajralib turar ekan-ku, mana bittasini ashnaqasi keldi, o'ldirdim, mana buni berdi. Buni biz yana ham kuchaytirib olsak bo'lar ekan. Nimaga solib? 2 kegan, hali sehrga solib tur, mana bu ishton sehrlangan. Bu ham yomon emas, chunki 25% healing received deyapti. Ya'ni siz joningizni to'ldirib turar ekan, juda yaxshi. Mana bu lekin o'zimizda juda yaxshi kitoblar bor. Thorns 2 bor. Qolganini qiziqmi? Curse of Cajun Sejim Protection 3. Uni bilmayman, Protection 3. Xullas, biznikidan kuchli menimcha. Biz bir tiqishimiz kerak o'sha enchantment table-ga. Ikkinchi mana bu Ice and Fire modidan qarayapman, chunki kommentda ba'zilaringiz aytgansizlar, aka dragon modidan dragonni terisidan yasang zirh degansizlar. Hozir o'shalarga qarab turibman, mana buni qaranglar. Dragon Steel Pickaxe deydi. Ajdarho nimasi po'latidan qilingan pickaxe deyapti. Bilmadim, hozir ko'ramiz. Lightning Dragon Steel Axe. Bularni lekin yasagani Lightning Dragon Steel Ingot kerak ekan. U qanday yasaladi? Black of qanday? Mana bu narsada yasalar ekan. Anvil yo'q, mana bunda yasar ekan. Yo, nima bu? Lightning Dragon Forge. Mana bu nima? Lightning Dragon Blood. O'sha ajdarxoni demak qonini olishimiz kerak ekanda. Keyin ingitni qo'shib, ashnaqanga nima chiqar ekan. Ajoyib. Chest place bor ekan. Voy bu. Shu modni qarab o'tiribman, qani nima qilsa bo'ladi? Dragon scale helmet. Menimcha shuni aytgansizlar sizlar. Unable to. Uyga bilmayman nechta terisi bor, ko'ramiz. Xullas, bugungi 2-3 ta reja bor. Hozir mana shu yerda sekin aylanib yuramanda. Hozirgidek zirhi bor nimalarni uraman. Agar legendarni boss ko'rsam, uni ham uraman. Keyin uyga boramizda mana shu zirhimizda va boshqa zirhlarda iloji bo'lsa kuchaytiramiz va keyin mana shu yoki mana bunga o'xshash, menimcha terini rangiga bog'liq biz zirh yasab ko'ramiz, uni ham nima qilib ko'ramiz, bir kuchaytirib ko'ramiz qanday bo'lar ekan. Va yoki shunday qilaylik bo'lmasa bizdan nima ketdi? Hozir sirozi B bazaga qaytaylik. O, muzik qalaysan? Muzik nima gap? Hop, o'rtoqlar. Mana bu chest place-imiz, a? Iloji bo'lsa mana bundagi tornisni olishimiz kerak. Demak, bizga hozir disenchantment table kerak. Mana bu narsa disenchanter draconic evolution-niki. Mana shu menimcha, mana bu nima edi? Draconium core. Qanday yasalar edi bu? Draconium ingot. Oh my god. Nether draconium ore menimcha bor edi draconium. O'tgan safar ham shuni ishlatganman yo cyclic'tikini ishlatganmanmi? Esla olmayapman qaysi birini ishlatganman. Menimcha cyclic'tikini yasagandim shekilli. Yellow terrasotta kerak deyapti. Mana bu sal osonroqdek tuyulyapti ko'zimga. Liboy 2 ta kitob, enchanting table. Bunga ham enchanting table ketadi. Qaysi biridir optiydi, qaysi biridir optiyemaydi. Xo'p, bo'lmasa hozir birinchi o'rinda mana buni bir sehrlaylikchi. 2 kegan. Nimalarni bosib olyapman, shoshma. Kegan do'stlarim, yana bos. Juda ham yaxshi bitta kimdir e'tiborli odam nima bor ekan kuzatuvchi mana aytdi. Aka 1-3 sindiradigan bitta kirka bor sizda dedi. To'ppa to'g'ri haqiqatdan bor ekan. Shuni
mana bu kureydagi mendingni olib kureydagi mendingni olamiz. O'shani sehrlaymiz hozir. Balki o'zini sehrlavorsa ham mending. Endi 1 ga 5 emas, lekin harna 1 ga 3, to'g'rimi? Yaxshi narsa. Mana bu mana bundagi efficiency 5 va fortune 3 ta ham olish kerak obligatorli. Lekin nima experience yetadimi yo'qmi bilmadim. Hozircha chalkash bo'lib ketdi. Mana bunda nimalar bor? XP boost 2 bor. XP boost nima endi? XP'ni ko'proq berarmikan-a? XP'ni ko'proq berarmikan? Bir qiziq bo'lish kerak. Mana bunda nima bor? Menimcha bunda sehr yo'q. Hech qanaqangi. Xo'p, bo'lmasa hozir sirozi dragonda nimasidan boshlaylik. Mana shu yerda terisi bo'lsa dragon. Azma EMI tizimiga kirishim kerak. Kirdimmi? Ha, endi kirdim. Dragon 11 ta bor ekan, dragon scale. Qani bu yoqqa ketchi? Qiziqdim. Qizil dragon o'ldirganman, demak. Xo'p, bizga hozir qaysi bosh kiyimimiz unchalik vohimali emas menimcha. Da shunaqa bo'lsa kerak menimcha, max health deyapti. Bilmadim, hozir nechta bu? 11 tami? Chest place, menimcha chest place mana bu o'zi yaxshi bo'ladi. Ishton yaxshi. Xo'p, bundoq qilib bosh kiyim. Ey, bu oyoq kiyim-ku. Increased protection from dragon breath attacks. Xo'p, to'xtachi o'zi bundan nimalar qilsa bo'ladi? Block qilsa bo'ladi, demak zirh qilsa bo'ladi. Zirh ekanda asosan. Xo'p, 10 bitta endi nimaga yetadi, hozir ko'raylikchi. Demak, bundoq qilsak 4 ta qolyapti. Keyin oyoq kiyim. Qani? Bo'laveradi endi, nima qilay ekan? Bu yoqqa ketchi. Va bam bam oyoq kiyim. Ja unaqa vohimali emas, lekin o'g'li plus 5 armor. Maylandi, endi sizlarga noyob ko'ramiz, sehrlab ham ko'ramiz buni. Lazurit midi? Nahotki menda lazurit qolmagan bo'lsa. Matta bormi? Batta ham yo'q ekan. Murziksan, men bilan menga follow qilma, aka, xo'p. Menga follow qilmasan. Ana shunday. Follow qilma, mana shu yerda o'rgansan. Epa, narsalar bosib qo'ydim, adashib. Safety dedi. Freerunner mode to safety. Nani bossa nimalardir o'zgaryaptimi? Xo'p, qaysi biri edi? Na. A bazaga boramiz. Twilight Forestga o'tamiz. Men ozgina nima yig'ib kelaylik. Mana bunda yig'uramiz. Olg'a. What the freak? Tepalik bormi? Tepalik. Tepalik qochib yubordik. Va bizga effekt berdi 3 sekund yana. Demak, lazurit bo'lsa aker. Eshigimni kimdir taqillatganga o'xshadi. O'shanga chay bo'lib qoldim. Mana bu yerda lazurit bor ekan, lapis lazurit. O, menga tegimmi turinglar endi, menga nimalardir otishyapti, qarang. O, menimcha mana bu modimizni qo'yamiz, qani. Nima? Nashani hidi chiqarib turasiz. Nashani hidi chiqarib turadigan modimizni qo'yamiz. Ana. Qani bu yoqqa ketchi, lapis lazurit. Aslida bularda ham nimasini yasab qo'yishim kerak ekan. Yaxshi bo'ladi menimcha. Oo, slow down cowboy. Oo, to'xta, shoshma, shoshma cowboy. Qani? Ajoyib. Sekin, bitta-bitta pastlayveraylik, qani? Mana shu asos. Oo, bana. Zo'r, nimani bo'lishi?
3 oy degan jetpackni bo'lish juda ham yaxshida. Bu narsala otib yotishdi menga alam qilishib. Yaxshi masalladi. Ham ta'zirlaringni beraman u prosta. Ish bilan bandman men. Hoppa. Ketamiz. Diamond bor ekan, tak qiziqtirmaydi diamond. Vip o'g'am, vip. Diamondga ne hojat? Ana shunda o'zi nechta bo'ldi? Oho, keragidan ham ortiq bo'lib ketibdi. Qaytamiz bir bazaga. Wow. Qani? Mana bu yerga qo'y. Sehrlasa bo'ladimi? Fire protection 3 beryapti. O'zi fire protection bo'lsa bunda. Yana nima berdi? Increase protection, curse of CGM bir bola. Mahal. O, bundan nima berasan? Unbreaking 3 deydi. Bilmadim. Hola, mana zirh yasaydim. Balki boshqa zirhlar bordir, demak kuchli bo'lsa kerak. O, mana bunga o'tamiz. Projectile tour deydi. Mayli, mana bunga qiziqib ko'ramiz. Nimalar berdi? Afsuski boshqa hech narsa bermadi. Projectile tour berdi. Xo'p, yaxshi unda. Juda yaxshi. White tulip. Srozi qaytandir oldim menimcha. Nimadan oldim u? Ashu bizni urgan. Birachkani. Xo'p, endi demak shu kitob masalasiga o'tyapmiz, zirh masalasiga o'tyapmiz. O'zi 76 ta experience'imiz bor ekan. Yaxshi, bo'lmasa anu disenchanting lekin rosa ko'p experience olardi adashmasam. Shuning uchun hozir ko'ramiz qani. Lekin obязательно mana bu kirka menimcha kerak. Fortune 3 ni ham olishimiz kerak, efficiency 5 ni ham olishimiz kerak va mana bunga qadashimiz kerak. Mana bundan mendingdi. Excavate 5 nima edi kana excavate 5? Ashu yonmachaga kavlayotgan shumi degan ha? Excavate 5. Buni ham olib taqib ko'rishimiz kerak. Xo'p, bo'ldi o'rtoqlar. Bugun demak disenchanting yasashdan boshlaymiz ekan. Disenchanting. Menimcha tuchini mana shuni yasagan mana ko'rinishi juda ham o'xshayapti. Xo'p, eng asosiysi demak mana bu narsani yasashdan boshlaymiz. Uning uchun 4 ta drakonium ingit. Uning uchun oddigina qilib mana bu drakonium o'r degan narsani qo'yib wow. Ajoyib-ku, ha? Yoki shunchaki energized smelter degan narsada eritsagan bo'lar ekan drakonium dust. Energized smelter qaysi mexanizmda ekan? Bor-ku bizda. Enerji o'zimiz anondagi energized smelter bizda hamma nimani. Xullas Draconium dust. Menimcha qayerdadir bo'lish kerak bu narsani olib kelganman deb o'ylayman. Ha, ko'p ekan. Ko'p nihoyatda. Hozir bizga shu smelterdan mana bu yerlarda bor. Menimcha mana shu energized smelter hammasi. Demak, yana bitta yasab olaylik o'zimizga. Yo'q, mana bu yerda bor allaqachon. Mana bu nima? Sag mill. Demak, bitta maydonga yasab qo'yilik energized smelter. Energized. Hozir zirh to'xtab qoldimi? Yo'q, o'shani men yasayapman. Xullas disenchanting kerak bizga. Mana energized smelter, mana shu narsadan kerak bizga. Uje yasolar ekanmiz buni. Vop, bo'ldi, вообще oson. Qoyil, bizdan zo'r. Endi ruda yig'ilib yotibdi-ku, do'stlar. Xo'p, demak, mana buni ham qo'ysak bo'ldi uje. U ingit muammo emas ekan. Xo'p, hozircha demak, o'zimizdagi ba'zi bir kerakli narsalarni mana yerga qo'yib turamiz. Mana bu zirh ham chekaga chiqib turadi, akalar. Mana bundan lekin tornus degan narsa mana qiziqtiryapti. Chunki tornus menga urganlarni jonini oladi. Xullas, o'sha ham qiziqtiryapti, demak. Endi mana buni olamiz bu yoqqa. Mana bularda bilan ishlaymiz. Bu qilich qayerdan keldi menga? Eslolmayapman, lekin kerakli narsaga o'xshayapti, to'g'risi mana bu yerda turursin. Hop, bu yoqqa olamiz. Afsuski backpackni ichiga solib bo'lmaydi. O'qlarimizni mundoq qilib qo'yib olib, bitta band qilib qo'yaylik. Ana, to'g'ri. Shotgun, maza. Menga to'g'risi shotgun yo'q yo'q.
Ana zo'ri. Xo'p. Bundoq qilamizda. 5 ta deydi. Adashmasam 4 ta 7 bor tartibsiga. Mayli, qolganini ham nima qilaversin. Sen yoqqa, sen yoqqa, sen yoqqa. Disenchanting mıdır? Disenchanting table. Ana mana. Mana ki. Mana shu mashinalar sanasi ishlashni boshlaymiz. Mana shu to'g'risi. Endi demak 100% mana bular yo'q menda. Mana buni yasaymiz. Nima yetishmayapti? Obsidian yo'qmi? Kitob yo'qmi? Menimcha ichida kitob yo'q. Menimcha ichiga kitob nimalarni ham qo'yib qo'yaylik. Mana 2 ta kerak kitob qo'yamiz. Mana lure. Chopish kerak emas. Piercing, quick getaway, gross efficiency, but multiple splitting. İman bu acayip ekan. Bu nima? Allows anvils to split multiple enchantments from books they fall upon. Ha, bitta. İyi bu anvilga imkoniyat beradi deyapti. Kitoblardan bir ko'p enchantmentlarni bir-biridan ajrab olishiga deyapti. Demak, anvilni apotheosis modini kiyakan bu. Demak, anvilni men ko'rdim. Anvilni tepadan tashlaysiz. Masalan, mana uni men kitoblarni ajratib olmoqchiman. Tepadan tashlayman, u anvil keyin o kitoblarni alohida ajratib beradi. Uni o'rganmasam bo'lmaydi. Menimcha juda ham yaxshi narsa. Bizga keraksiz boshqa yana bir ta sweeping edge. Mana shu vaqtcha kerak emas. Qanaqa kitoblar borligiga qaraymiz. Mana bu oddiy kitoblar ham kerak bizga. Daraxt kerak. Adashmasam daraxt ichida bor edi hozircha. Yetib qolsa kerak. Mana buni ichiga tashlaymiz-da. Xo'p, bu yoqqa kel. Nima yasayotgandik? Mana buni yasayotgandik. Ana bitta bo'ldi. Yoqqa kel, books. 1 2 3 ha? Bo'ldi menimcha mana disenchanting tayyor. Disenchant tayyor. Mana shu yerga qo'yaveraylik-chi. Bam. Xuddi shu narsa edi, faqat XP oladi bu. XP oladi 100%. Masalan. Ya unga bo'sh kitob kerak, ha? Bo'sh kitob kerak bizga. Ataylik qaysi biri edi? Hozir zirhni nima qilaylikmi? Torni stajda to'moqchiman, bundoq qilamiz. Bundoq qilamiz, bitta kitob torni stajda to'lamiz. XP cost in levels mana. Demak, 28 ta XP imni olib qo'yar ekan. Qimmatda bozgina. Shoshmasan, menga mana bundagi mendingda nech pul olib berasan? 20 ga olib berar ekan. Ana bu arziydi. Xo'p, keyinchi mana bundagi nechi? Mana bundagi efficiency'ni 15 ga, fortune'ni 30 ga olib berar ekan. Menimcha eng muhimi mending. Hozir mendingdan boshlaylik. Mana mending. Men XP cost in levels ha. Deb 100% mendingni chiqarib olamiz bu yoqqa. Mana 56 qoldi, 76 mi, demak 20 oldi. Yana nima olamiz bundan? Bundan hozircha hech nima kerak emas. Bu pashti mana qachiq tursin. Mana bundan demak kitob matiga qo'yib qo'yaman. Efficiency 5 deyapti. 15 mana 100% buni olamiz bu yoqqa. 41 ta qoldi. Fortune ham 3 ekan, fortune'ni ham olamiz. Ana 11 ta nimam qoldi. Endi muammo shuki, menga XP kerak. Bu kirka, mana bu kirkamizga qo'shish uchun XP kerak menimcha. Anaqamiz qatta anvilimiz. Bu anvilni ishlatib olmaydi. Oddiy anvilimiz yo'qmi? Ha, bor ekan mana. Mana bor ekan. Sen bu yoqqa mendingni qo'yamiz va 2 ta cost dedi. Juda ham yaxshi. Efficiency ga 6 ta cost deydi. Juda ham yaxshi.
afsuski Fortune'ga 9 ta deyapti, ozginagina yetmayapti. Demak, buni nima qilamiz? Hop, boshqa hech narsa kerak emas. Uji mending unbreaking. Excavate'ni bilmadim, sinab ko'rsam bo'lsa kerak. Mending juda ham muhim. Keyin Easy Villagers degan mod bor, shuni qo'shib ko'rishim kerak edi. U qishloqlar bilan savdoni ham kuchaytirish kerak. Kimdir aytganda, aka, qishloqlardan ham zo'r narsa beradi. Xabaringiz bo'lsin deganda, mana buni hammasini ishlatib yormaylik. Ana. Hop. Bu bilan endi 1ga 3 kavlaydi. Shu bilan nimaga borsak bo'ladi? Debri kavlagani borsak bo'ladi. Debri haqida gaplashganimizda esimga tushib ketdi. Mana bundan yana chiqish kerak. Ikkita kimdir aytgan, aka shuni 2-3 ta qiling degan, to'g'ri. Qilamiz, lekin shoshmay turaylik, shoshmay turaylik. Xo'p. Endi bu demak, uje yaxshi manimcha. Fortune 3 bu juda ham muhim kitob hisoblanadi. Mana shu tursin. Sen ham yoqqa kel. Mana bu narsani uje endi sekin chekkaga suraveramiz, keraksiz narsa. Mana buni lekin excavate 5 degan narsa rosa ham qiziqtiryapti. Bu qolamiz. Efficiency 3 bor. Nimalar bor yana? Demek Fortune 1 bor ekan. Fortune 1 hech narsa qilib bermaydi. XP boost. XP boost nima qilib berar ekan, juda ham qiziqyapman. Xo'p, yana nimalar bor? XP boost 2 bor. Ashlarda ajratilichi nima qilib berar ekan XP boost? Demek ben hozir XP ni harakatini qilishim kerak, chunki juda ham XP ko'p kerak bo'lyapti menga. Mana bu qilich nima qilib beradi? This item is currently. Buni bir sinab ko'rishim kerakmi? Mana XP boost yana. XP boost rosa ko'p ekan. Fortune 3 experience boost 3 yana mamnun qiling. Efficiency 1 bor ekan. Rosa ko'p, demak experience boost bo'lmaydi yami? Nima bo'lyapti bu? Вообще ko'p-ku. Xo'p, senda nima bor? Bunda hechtim yo'q. Gross 2, efficiency 3 bor. Mana bu ham yaxshi narsa ekan. Bu prosta diamond pixel, eslayman, boshida ishlatganman. Efficiency ni olsa bo'ladi, bundan ham olsa bo'ladi. Mana bundan ham olsa bo'ladi. Fortune 2 bor ekan, XP boost, smelting, ol bu yoqqa. Experience 33% experience gain deyapti. Hop. Efficiency 2 bor ekan. Fortune 2 bor ekan. Ishtima yo'q. Efficiency fortune. Efficiency fortune. Wow. Shunda mana bu qolgan musor bo'layaptimi? Ya, mana bunda ham bor ekan, shoshma. Da kerak narsalar tashlab yuboringlar. Xo'p, bunda nima bor? Bunda ishtima yo'q menimcha, lekin da ishlatmayman buni, to'g'risi. Excavate, smelting, mana bu ham yerda tursin. Kitob borlarda olib qo'yaveringlar chekkaga. Xo'p. Adashmasam endi tashlab yuborsak bo'ladi. Mana bu ham ko'rgazmaga endi yasaganmiz o'tgan safar. Sen bu yoqqa, sen tashlab yubormaymiz. Mana bu qilichdan ham bir dona qolsin ko'rgazmaga, o'qlar qolsin. Arbaletchamizda hishtima yo'q. Bo'ldi, menimcha qolgan narsalarni tashlab yuborsak bo'laveradi. Kurek-da, bular kerak emas, to'g'risi. Bo'ldi. Xo'p. Na, bundoq qilib narsalarimni tashlab yubormay tasodifan pastga qo'yib qo'yay. E mana bu narsalar musor hisoblanadi. Musor. Ana. Buni qatkadir musib yo'qotamiz. Suvga tashlaymiz, suvni ifloslantiramiz. Hop. Mana hozir qishloqlar, sizlar bilan bilmayman, eksperiment o'tkazamiz birorta bo'limda attushi. Bunda qanday tashlar edi? Q midi? Q. Hop. Qaysi bilan edi? Bilmadim. Mana, mana. Oz davomi ham bor yana. Shu musullarni tozalab qo'yaylik. Davay. Sal tezligimiz kamayganga o'xshayaptimi? Yo'q, men o'rganib qoldimmi? Shu
ikkinchi variant bo'lsa kerak katta ehtimol bilan. Davay. Hop. Anovi nimani ham Anvil orqali kitoblarda ajratib olish uslubini ham bir ko'rishimiz kerak deb o'ylayman. Atka nima qo'yganmiz? Menimcha lava qo'yganmiz. Lava qo'yganmiz. Tuta, oka. Haqiqat. E, qayerga ketyapsiz shoshib? Ha? Degani qarang. Hop. Demak, nima qilayotgandik? Nima qilmoqchi edik? Hozir chalib ketib qoldim. Bu yoqqa hozircha ishlatmaydigan narsalarimizni ajratib olganmiz. Tushunarli, shu. Hop, bunda demak, entga bormaymiz. Bu aniq. Hozir XP-ni harakatini qilishimiz kerak ekan. Bo'lmasa o'rtoqlar, men o'qlarimni bir ko'rib olay. Shotgun ko'p ishlayapti. Mana bu to'g'risi Desert Eagle uje ishlamayapti. Chunki buni zarari yetmayapti-da. Mana bu ham yaxshi. Hozir shotgunni nimasidan yasaylik. Shotgunni o'qdan yasab olay ko'proq, chunki ko'p kerak bo'lyapti mana bu narsadan. Hech qaysi biri yo'q ekan. Smokeless, red dye, yellow dye, ingot dye, вообще gul firma qilsa bo'larmikan, ha? So smoke 12 tagina bor ekan, bu yoqqa beraver. Dye, red dye, yellow dye dedi. Ancha qizil men olsak bo'ladi. Olsak bo'ladimi shunda? Ha, uji gul bor ekan. Gul bo'lsa shundan ko'pgina olib qo'yaylik. Ana. Qani? Nima yetishmayapti yana? Iron ingot mi? Ular bo'y bitta ingot bo'lsa. Ingot. Ya'ni iron ingot eng ma'qul bo'lsa kerak. 58 ta bor ekan, bu yoqqa kel. Hop, sen bu yoqqa kel. Ana. Bam. Ana ki. Ana yellow dye qolmadi. To'xta, yellow dye ham yana ozgina idai bo'lib qoldi. Dye bo'lsin. Yellow dye qilamiz. Bor ekan gulimiz. Yanachi. Boshqacha bo'lib ketdi-ku, a? Qaray. Plus qilsam bo'lmayapti. Xatolik bor-da. Mana lozimni qilamiz. Bayam qilaylik. A, 4 ta. O'zi nima edi yellow dye-ga? Shunchaki sunflowermidi? Holy crap. Da, og'alar xullas nimaga boramiz? Entga borib qoyil ochilik qilamiz, iloji yo'q. Menimcha nima qilsa bo'ladi? O! Yo! O! Yaxshi. Oh, sunflower, sunflower, sunflower. Qayerdasan? Sunflower. Shumi? Yo'q, bu boshqa narsa. Shundan bo'lmaydimi, mabodo? Bo'lar ekan-ku. Mana, yellow dye. Yaxshi. Bundoq qilaylik. Qo'limiz bilan olaylik. Xullas, entga boramiz. Entga borib, bitta-bitta endermenlarni urib yuramiz. Qani nima bo'lar ekan? O, yangi, xo'p, mahallaga yangi nimalar kelibdi, bir achkalar kelibdi. Hop, bam, bam, bam. Hop, yana ozgina teramiz. Ko'p kerak emas, chunki ana uji gunpowder ham ko'p emas edi. Yetib qoladi-da. Birorta bir chichi bo'lsa, bir 5 tacha legendarni boss ursak ham yaxshi bo'lardi. Iki yani shu kitoblarda ajratishdi boshqacha uslubi. Apotheos modida uslubi. Mana bu nima cornflower deydi. Nima ishga yaraydi? Qani? Blue dye deydi. Oh my god, blue dye. Mana bumi? Ha. Mana ulardan yashil dye olib olmaydimi, ha? Mabodo. Barkdan yashil dye olib olmaydimi, mabodo? Uyga qaytamiz. Men yashil nimani 100% nimasini topishim kerak.
yangi uslubini topishim kerak, yashil bo'yoq olishdi, chunki juda ham asab qo'ynib ketyapti. Xo'p, bundoq qilaylik. Mana sam yoqaki, mana sanga yellowday. Sam yoqaki, yoqlaymiz. Bam, bam. Bo'ldi, smoothly. Xullas, nechta? Vo, shotgandan anaqasi ko'payib ketibdi. Yetadi hozircha. Daypaylar qo'y anaqa. Mana ularni ham qo'y ichiga ketsin. Ularni ham qo'y. Hamma qo'y. Hamma yo'q qo'y bo'lib ketdi qo'y. Ana shunday qilamiz. Shotgan to'g'risi, shotgan deyman. Mana bu ishlamayapti o'kalar. Shuning uchun menimcha ishlatmaydigan narsamizni ishlatmaymiz. Mana shunday qilib qo'yamiz, orqaga olib qo'yamiz. Shotgan juda ham yaxshi ishlayapti. Kitoblar qayerda edi? Mana kitoblarimizni mana bu yerga qo'yamiz. Bu zirhimizni kiyamiz. Bu hozircha mana bu yerda, sanam bu yerda. Sen prosto men bilan kelsang bo'ladi. Sen bir tinsan, yo'q bir tinmassan, to'xta. To'qilamiz sen bu yoqqa. Sen bu yoqqa. Ey, zirhlar orasida oyoq kiyim bormi? Protection 3 bor ekan oyoq kiyim. Mana shuni kiyib tursangchi. Shu oddiy bo'lsa ham shuni kiyib tursangchi. Bilaman endi men bu ey, keyin kimdir aytdi, hozir esimga tushib qoldi. Mexanizmda o'zini kuchli zirhi bor dedi. Shuni bir ko'rsangizchi yoki deb aytdinglar, ha? Mana bu yerdan qiz qidiraylik. Ke. Ke, ha. Mekanizm. Mekanizm. O'zini kuchli zirhi bor deb aytdinglar. Reinforced elitrasi bor ekan. Yo'q, ay. Oddiy elitra kerak ekan, lekin. Mana bularmi ekan, meka sut. Javob hamali emas, akalar. Unaqa nima qilmanglar. Plus 6 armor. Armor toughness. Plus 8. Shumi? Meka sut. Mana bu endi xizmat. Buni bilaman. Hali zaharli joylarga borish uchun ishlatiladi. Xo'p, yana nimasi bor? Mana qarayapman sizlar uchun. Xo'p. Mana bu ham mexanizmmi? Osmium legging. Lapis lazuri tabular emas, bular emas tochni. Applied mechanistics ko'tib ketyapti bu yo'q endi. Meka sutda aytayotgan bo'lsanglar, akalar kuchli deb o'zlar o'ylaganchalik kuchli emas, menda uje undan kuchlilari bor. Shuning uchun u taklifni berishni bas qilsanglar ham bo'ladi. Da. Xo'p, uni hozircha unutib turamiz. Biz hozir endga ketyapmiz. Xo'p. Endi nima qilamiz? Shunday qilib turib, qayerga qaytamiz? Endga. Bu ham yo'q joyda menimcha qaytsa bo'laveradi. Mana bu endni maxsus endirmenlari vashshi. Bir nimalar berar ekan. Mana bu nima? Talassium. Hop, endermenni o'ldirgan, mana bu ham yaxshi, ha, o'zi. Sekin. O'qaray, gravity bor-da, i. Wow, jonimiz ketdi. Lekin healing yaxshi, healing tez. Hop, zirhli o'sha endermenlar bor-a. O'shalarni ovlaymiz. Atak. Qolganini ham o'ldirib yursak bo'laveradi. O'rniga boshqa spawn bo'ladimi deyman-da. Yoki vaqtimiz ketkizmaslik uchun shunchaki zirhlilarda o'zini ko'rib yuramiz bo'lmasa. Qani? Endir qizcha yuribdi. Sanchi zirh yo'q sanda afsuski. Mana shu yerda aylanib yursak legendarlar ham chiqsa kerak, qani? Mana bu narsa lekin nimaligini bilmadim. To'g'risi bir borib ko'raychi, nima bo'lar ekan, ha, bu yoqqa kelgancha. Behinder. Hop, mana shuni o'tgan safar mani o'ldirding-da san. Sen mani o'ldirgansan o'tgan safar. Tepaga ham chiqib ketdi. Dragonni tuxumati ko'rgazmab turibdi o'kala. Oh, mana zirh bor. Ko'rdinglar?
Oldum, işten oldum kanakadır. Ket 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 ket. Ne dedi? Green view from up here. İyi uçup git yap bana. En tepeye çıkıp gittim mi değil mi? Ben bunu nasıl menge? Okey le bunu mezarsını kaçırmasam olmaydı ya. Aylanı yürüp mezarsını kaçıramam. We be hander'de öldürdün mü? Öldürdüm benimce. O, beni bizi takım ettiriyorlar. Hop, healing received deyin mi? Benim, yo, yakışı işte olmaz benimce. Çünkü benim gidiyor için mending var bunda. Ne, bunu küçülü işte olmaz mı? Üçünü küçülü işte olmaz mı? Olmazsız ki şey yapın. Siz bilen havada oruçsayın ama değilsiz. Johnny skate yaptı mı onu şaşmayın. 40. İyi ana bu mesela yukarı mı kullanırken siz? Gideyim ana kadar kişi demezse kendisiz. İki, de, iki, iki kişi var bizim mahallelerini hem çakırdız mı? Öyle ama dile versin. Hop. Numara oziydi o. Ona bakım eyleri. İltimas tohtatiler. O işton ne mi çay işton ya kız böyle işton canavar ile böyle hemen işton gibi bir yendir merler eken o yakışı yakışı but almaz bu sayın but sen böyle burada elbette nedir it böyle şart emez yakışı yakışı hop içtime yok neması var buna 30% speed verirken key aldım kanı koyarız daha tez ra yürüptü tarakken sile yani şimdi sen yoğmansan ha sen Dragon'da oz geliyor durgen de. Dragon dursayım şuna oz geliyor diyor. Bana senge. Acaba oyu bozdur. O Ender kısca sen. Ben mi sende yalnız sırf borakken bir akil. Ender kısca akil akol. Kayırda sen. Kötü yapma. Kötü yapma. Kayırda sen. Bu ne oldurdu? Ender kısa ketik oldu mu? Ben daha hafif oldu değil mi? Obsidian verdi. Hemen ketik oldu ki. Hoş me. Ki uğraşamız ki. Seller mi? Seller başa kızıktırmıyorsan beni. Bana bu. Wow. Opa. Mana teleport qilish yapti. Mana bu amalaylaringiz. Mana unaq qilib qo'rqita olmaysiz. Narsizchi hozir tushib ketadi. Men sizni o'ldiraman, lekin men siz chiroyingiz uchun emasda, faqat shu narsiz uchun o'ldiryapman. Shuning uchun bilmayman nima berdingiz. Shoshmang. Hech narsa berganingiz yo'q. Enderman tooth beribdi. Endermanni tishi. Nima qilaman men bu? Corrupted shield. Kanadır shield yok ki blade yasak çünkü gerek olarak ya. Of bu ne miydi? Soda light dedim light soda. Opa. Az gün aldın gibi ama yakışı derseler vermedi. Sız cisiz. Bana bu sızı meleyse endirmeyin. Endi endirmeyin. İlk gel ele gelin kutbu gelin bur. Katısın. Kelesen kemiysen. Mana bu nimadir qilib beradimi? Qilib bermas ekan, yo'qolib ketsin. Qo'matda biratim nimalar taq qolgan? Tutay. Nimizdan bor ekan? Yaxshi. Qanadir zirh berdizmi? Yo'q, shunchaki backpack beribdi. Left shift.
ichida nimadir bormi bilmadim. Xo'p. U ana kimdir muzika sadolari ostida mazza qilib yuribdi. Qondagi u. Ke o'zingni bos. Ana shunday. Diskindi ham olib qo'yaman. Qirish kerakmi deyman bularni hammasini. Boshqa yangi endermenlar chiqish uchun. Bola chaqasi bilan birga qo'shib. O, berdi, nimadir berdi. Mana shu endirmay, umuman yoqmadi menga. Nima bu? Bura, mana shunaqa narsa bir sekshitmas yo'q ekan, menimcha foydasi yo'q. Endermen ferma qilsa bo'ladimi ekan? Qanday qilsa bo'lar ekan? Izlanib ko'rish kerak. Endermen ferma. Salla vashi. Mana pastga teleport qilgan oyog'im mashhur bir joyinga. Qo'ting akam. Menimcha bu yerdan ketish vaqti keldi u. Yo, yangi endermenlar chiqarmikan? O, mana matlab ko'rganimiz yo'q, davay, kelinglar. Okalarim, qaysi birlaringda zirh keldi, qaysi biridir men bilan urushgan. Qani bu yoqqa? Pastagilar ko'raylik. Bittasi backpack bilan yuribdi. Wow. Mana o'ziga teleport qildi menimcha. Qani san? 132 ta naqasi bor dedi. Bor, assani dadaymi? Dadayni chaqir. Qarang, u mana nima qilishib teleport qilishyapti yo'qdan bu yoqqa. Sizda nimadir bormi janob? Sizlar chog'i. Tagida hech kim yo'q. Mana bu yerda ham endirmenlar bor ekan. Mana senga. Mana senga. Janob. Afsuski hech nimaga yaramas ekansiz. Qishtimas yo'q ekan. Sizda nimadir bormi? Sizda ham qishtim yo'q ekan. Afsus. Xo'p, ko'rib turganlaringda legendarning boss yo'q. Xo'p, 3-2. Haligi 3 ga birmida? Endi 3-2 chiqadigan kirka beribdi. O, bekor nima qilib boshida saqlab qo'yibman. Qani bo'lmasa ketaylikchi, boshqa taraflarga ketsak bo'ladimi? Ko'z otib kiradigan joyimiz bor edi mana bu yerda. Boshqa joylarda ham sinab ko'ramiz. Demak, bugun endda yuribmiz. Mayli, endda yuribmiz. Qarang, mana pastga nima qilishib oldi? Qaysi birini shusht qildi? Ana shunday. Endir qizcha. O, boltiz zo'r va nima ish qilasiz? Birinchi baqqa. Endi kerak emas sizga u. Atak javohim emas ekan. Ishtimas yo'q ekan deyarli. U san nimasan? San nimasan? Qiziqtirmaysan nima bo'lishing bo'lsang ham. Unaqa qilmanglar, o'zingizlardan ketmanglar. Men o'zimni o'zim teleport bo'layapman. What is going on?
Sen vahşi men yok mu? Sen terbiyesiz ekensin. Ana. Kanadır efekt böyle yaptı. Mandır böyle yaptı da. Oho kurek. Hop narsalarimiz soma sebo'lmaydi. Ye. O'qlarni ham uncha-unchasini sovib qo'yaveramiz. Albatta backpacklar sovolmaydi. Mani kuragim bor edi mana shu yerlarda qayerdadir. Qanaqa kurak u? Hop. Haste 2. Nima ekan u? One block break gain haste 2. This tool has Nezirit effectiveness against all blocks. Hamma bloklarga qarshi Nezirit effektivligi bo'ladi deyapti. Meni nima unaq qilasizlar, yo'qotinglar. Bas qilinglar. Tak, faqat nimasi bor, zirhi borlarni solamiz. Tarbiyasizlar. Jonga tegdinglar. Juda ham jonga tegdinglar, rostdan ham. Bas qilinglar. Boshqa joyga ketsam-chi? Boshqa joyga ketsam nima bo'ladi? Yo'q, qara, farqi yo'q, men. Yo'q, men o'zimdagi nimadirmikan bu? Men bosh kiyimni yangi kiydimmi? Voy, bilmadim. Hayronman. Hop, qani ko'raverishchi, shu yaxshiroq zirh qidirish missiyasida davom etyapmiz. Mana bu yerda yana endirmenlar bor, janob oliylari. Menga zirhli endirmenlar kerak. Hop, hazrat, hazrat, hazrat. Oh, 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 oh. Gide. Boryapman. Afsuski. Da, sen bu yoqqa kelaver pastga, men seni kutib olaman. Da. Yoki men seni oldinga chiqaman. Kela qol, ha. Kutib turamiz. Mana buni ishlataylik-a. Tushasam. Oo. Kela qol. Joni necha joni? Jonini ko'r. Meni teleport qilishma. Bir joyda tursam yaxshiroq. O'qla. O'q past tugayapti. Ura olmay qoldim, basharamga keldi qani. Hech kim menga, hech kim. O'g'la 12 ta o'q qoldi. Yo'q aka. Endi shotgun bilan basharang kiydiraman, kelaver. Nechta joni qolganini ham ko'rishim kerak. Qaniki. Legendarni emas, lekin 12 ta artiga ya. Meni teleport qilgan qo'llaringga. Sen pastroqqa tushurdi. Kelur. Kelur. 100. Ko'rdinglar-a mana teleport qilyapti-da bular. Tarbiyasizlar. Lekinmi? Ishton tushdi. Ishtonga qiziqishayotganda bular. Healing received, speed 9 armor. Ya. Xo'p,
Bu bormadı o bizde. Boruydu. Mana bu verdi. Nima bu? Fire Protection Aqua Affinity. Boş kiyimde. 1.5 lock. Bu nima bu? Bilmadim. Kiyib olamiz. Nima bu? Tegimi? Endermenlar ko'rib yuraveramiz. Endi iloji nima qilamiz? Bo'lmasa hozir mana bu nima? İçide game var ekan. Bunun içinde hem socket var ekan. Hani sinsinçe ya nima bo'lar ekan? Game'lar ketar mı ekan? Yo'q. Uxla. Yo'qol. Kim verdi? Ey. Arena jahli chiqdi-ku mendan. Legendary boss. Yes. Yes, please. Voy. Mana tinch qo'y. Mana ovqatim qolmadi. Unique. Mana bu ham unique. Nima bo'lyapti sizlarga? O'zingizlar bosinglar-da. U ham manaqa ekan, ha? Menimcha uni olishimiz kerak uni. Xo'p, yana bos. Yedigan nima bor? Bu gulpullar g'ajib yorsang bo'lmaydimi? Bo'lmaydi shekilli menimcha. Xo'p, bu yerga bo'z to'qmayman. Hozir qaytgandan keyin o'chirib yuboraman. Bazaga qayt. Wow. 300 years later. Ajoyib. Menimcha yegulilar mana shu taraflarda qatdayir edi. Kartoshka bor ekan. Kartoshka ham yaxshi. Lekin menimcha shu sir yaxshiroq menimcha. Tepechka bo'lib kelaman. Bizga ketmon kerak, to'xta. Ketmon bormidi? Men ko'pgina ovqat qo'yli bo'lmaydi. Anchadan beri ovqat rostdan ham solganim yo'q. Ketmon, qilich, ketmon. Tashab yubordimmi deyman, ketmonimni ham. Da, tashab yuboribman shekilli. Hech kisi yo'q men. Bo'g'ilmaymiz. Sen bu yoqqa kel. Ketmen. Bulur ya, aşağıdan kalsayım. Hop, ketti. Ucu korona uçuş yaptı mı diyeyim mi? Meh. Hop, yaptı yine bir takılaydı. Bana. Hop, kaysi biriydi bizdeki? Bana bunlarda takılayımız. Men o'qlarim qayerga ketdi shuncha o'qim bor edi. Ishlatib yubordimmi hammasini? Yo'q, tashab yubordimmi adashib. To'q qilamiz. Ana, infinite bug'doy. Ana shunday. Dehqonchilik bu kunlarda oson bo'lib ketgan bu zamonaviy dunyoda. Texnologiya jihatdan rivojlanib ketganmiz. Hayotda ham shunaqa oson bo'lsa. Ha, sotib qo'ydi. Ana. Nonna vobще muammo bo'lmaydi. Nechta? Bir stak, ozgina ko'paytirayman nima? O'rtoqlar, sizlarni ham bosh aylanish marosimiga taklif qilaman.
Qanday? Ha? Oh my god. Bosh aylanish marosimi. Qanday kim oxirgacha ko'rib o'tiribdi chidab. Ana. Oh my god. Va bo'ldi. Rostdan boshim aylanib ketdi. Ashincha stak, ashincha. Ashincha stak, ashincha bo'ladi, sanam kelib yoqqa. Da. Kelesini sizlar tashab olaylik. Mana bunga o'xshagan masalan, bam. Bam, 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 bam. Hop, nomimizni pishiramiz. Toqlarimiz. Mana senga. Mana senga. Buni tashab olsak ham bo'laveradi. Yeni bosib turib, mana nonimizni sovib olamiz. Jon to'ldirib tursin-da. Bos deb qo'yganda mana teleport orqaga qayt. Yurib tushgan hali ham biz birachiga, homkachiga. Birachiga, homkachiga. O menga xala beradigan hamma ketsin. Sen, ayniqsa sen, sen, sen. Sen vashche sen. Hop, qani, hazrat oliylari, siz bilaman legendarni bo'lsiz, 200 anaqingiz bor va menga yaxshi narsa berasiz. Pamrog'ingiz sassiqlar xalaq bermasa faqat. Bore. Tarbiyasiz, tarbiyasiz, tarbiyasiz. Shotgun bilan so'samchi, shotgun king keldi, shotgun king. Kelur. Bir jonni ham ko'raylikchi, hozir qancha ekan? Tuchni ko'ray, qancha olyapman? Eh, ko'ra olmayapman. Yaxshi urib ketyapti lekin. Yaxshi qo'ydi, bitta qo'ydi, qani. Hozir strategiyasini ochamiz uni. Kalta yegandan keyin tepaga chiqib ketyapti. Demak, mana ura olmasa ekan kalta yegandan keyin. Kelur, juda yaxshi strategiya. Mana kutib turaman seni. Voy. O'qlamadi menimcha. Kutib bo'lamiz, kelur bu yoqqa. Aha. Shuna qilib yengamiz buni. Biz hozir jonini ko'rib olay bir. 139 olyapmiz. Hop. Minecraft crash. Mana shu sassiqlar meni o'ldiradi, bo'ldi. Orqaga, orqaga. Chekinamiz. Bu ham urib ketdi bahonada. Hop, ozgina, ozgina taktika qilamiz bu yerda. Kutib turamiz. Ko'r, la, laychasi keldi, laychasi. Behemenmidi, Halima opa. Halim opa. Buna saqilib jonimni qayta tiklab olishim kerak. Tezlash. Shu Halim opa menga xalaqit berib qo'ymasa bo'ldi. Sup, sakrab o'tamiz. Halim opa o'zingiz bo'lsing. Sizni ham uraman Halim opa. Sizni ham uraman, sizni ham uraman. Mana bu legendarni bo'lsimiz. Qocha olmaysan mendan. Hey. Samma. Wo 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 wo. Yeb oldi. Ey, zirhim sindi qaysi biridir? Wow. Men tepadan tushishdan o'lyapman, bor. Eng ko'p jonim o'shandan ketyapti mana. Ey, borsan. Endermenlar bilan jang o'tkazyapmiz. Yo, nani o'g'ri o'ynab turing. Endi manadir olib chiqib ketar ekan u. Mana shu, mana shu, mana shu, mana shu xalaq beryapti menga, mana bor-ku, mana bu. Buni joni ketmayapti-da. Qarang, bu nima olib chiqib ketar ekan, opa. Opa, sizni spetsialni qo'lim bilan urishim kerak ekan-da. Siz qo'lga qiziqar ekansiz. O'g'irlab ketyapti ekan mendan. Endi payqadim. O'g'ri ekan bu qush.
o'lishiga oz qolgandi, rosa kalta edi-ku. Qani opa, opa. Teyapti ekan, lekin qizaryapti, qani. O'qla, o'qla, oz qaytadi menga. Opa, qaytaring, sekin pastroq qil. O'libdi endi, o'lib qolgandirsiz. Mashinchi yeb oldingiz basharingizga. Legendarni tugul, afsonaviy bir balo bo'lganingizda ham. Chicha pastlashim kerak chunki joni kam qoldi. Kelaver, hozir men seni shart turaman, kelaver, kelaver ha. O'ldimi? Yo'q, o'lmadi hali. Yes. 2-ta 3-ta narsa berdi. Hop, block reach. Buni ham berdimi? Lek mana bu faqat legendarni ekan. Knockback resistance, 4 armor, protect unbreaking 6, protection 6, explosive damage 19%. Ishtonlar deyam berdi. Wow, qilich beribdi. Bilmadim o. Kuchlilik aniq. Kiyib olamiz. Bizga bosh kiyim kerak bitta. Sen bir yoqqa kel. Mana. Bunga ish qilib kitobni top tiqmaganmidi? Yo'q, tiqmaganmiz. Da, yaxshi. Demak, bitta mana. 2-ta legendarni parcha bo'ldi hozir bizda o'g'li. 100% shu endermen farm qilishim kerak ekanda-mi? 100%, 100%. Nani qutirma boost deganda o'chirib olaylik. Bam. Qo'yar, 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 qo'yar. Hop, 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 hop. Iltimos oddiyroq biror nima bo'la, ana mana bu qushlar to'g'risi mani jonimga tegdi. Nechta joning bor? 152 ta atiga. Sen bilan tashlashaman ki. Bolachang bilan emas, faqat tarakan silalarga tashlashib bo'lmaydi. Hozir mani o'ldirasan, hozir mani shoshmay tur, jonimni to'ldirib olay tushaman ana. Eh, yo'qolib qolma, bos, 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 mana bu yoqda man, chiqa qol. Chiqa qol tepaga. Ha, ana shu yerda turib tur. Kel, yapman. Uryapman lekin. Bu safar men uchaman. Navbat-navbatdan-da. Bitta bosslarni ham hozir uchib asamga tegayotgandi. Sen ham endi. Wow, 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 wow. Sekin, ha, qattiq urar ekan. Sekin, sekin. Yaxshi, kalta yeb olyapman-da. Shotgun bilan sasamcha. Oqla. Mana shu yerda turib bersangiz, okin. O'ldi spashdi. Nima berdingiz? Nima bermadingizmi? U bossingiz qatta qoldi, ishtima bermasangiz. O'zingiz past ko'rib qo'ydingiz-ku. Shotgan o'qim tugadi, men tashab yubordimmi deyman, rosa ko'paydi lekin. Amda upgrade bor ekan. Hop. Bilmadim o'g'li, yaxshiga o'xshayapti-ku. Block reach bor ekan menda. Lekin shotgan o'qsiz ko'p ish qila olmaymiz. Hop, bo'pti bo'lmasa. Men nohotki shuncha nima qo'y, ana o'qishdan ku yana. Ana bu qushku yana. Ikkin legendarni ham biz bu prosta hash turish mashi. Kelaver men oldimga. Ke. Da chi qilib kelaversan menga. Sen bilan ma. Endirmay narada yur. Opam bilan gaplashib hozir. Aycha.
Berroq aka, demak men ozgina matematikasini tushunganday bo'lyapman. Anaqa bitta bossni urib olganingizdan keyin boshqa boss chiqarish kerak. Sen uçsun bana uçamam. Fakat ben cici tezlik klapanda sen gel. Sen yalnız kapama ha ne miydi? Legi rup geyindi. Kele kol. Yo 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 paske çüşüyor ama böyle stamina tügeldi mi? Yo bana elde hepsem. 40 kaldı canım. Yakşur koydum. Shotgun sizden. Ha? Lia yakın canım. Nimasi nomi Liya ekan, Liya xonim. Maktabdan esib tushib ketib havoda tutib oldim. Qanday? Ajoyib. Demak, bittani o'ldirsangiz, keyin nariga bo'lib chiqadiganga o'xshayapti. Ey, o'zingiz bo'lsin. Tushlingmi? Bosh kiyim tutib olibman. Unbreaking tour. Block reach bor. Nima bo'lsa, menimcha yaxshi. 2 lock bor, max health bor. Da jonimiz ko'payapti. Menimcha zirhlarimiz yaxshilanyapti. Ja nima emas ekan-u? Legendar emas-u, lekin eplasa bo'ladi. Xo'p, ya mana bu ishdan ham o'pman. Da bunda arziydigan narsa yo'q. Menimcha arziydigan narsa bo'lsa, sira-sirasi tashlab yuborgan yaxshi deb o'ylayman. Fire bularni birlashtirish ham ana holatda to'g'rimi XP oladi. Faqat turib turursin-chi, mayli, tashlash oson-ku. Davay, kutyapman, qani yana birorta boss. Yana birorta boss. Aylanib yuraman dalalarda. Xo'p. Qani chiqa qolinglar bosslar. Aylanib sizlarni qidirib yuribman mana. Shu dala menga o'qib qoldi. Kengli ekan, ya'ni teleport qiladigan narsa bitta bo'lmayapti. Juda ham xursandman. Bu gapning yozi bitta sistem teleport qiladi. Put. Oppa, Rajdar hoji. Tarakan sila. Endirmellar ko'rib yuramiz, sekin, yengil. Zirhlari yo'q-ku, mamda bor ekan. Wow. Oyoq kiyim oldimmi? Ha, oyoq kiyim olibman. Full nezirit bo'lib bizda, ha? Ja kuchli emas ekan-da, lekin full nezirit nima bo'lsa ham. Yes baby. Yaxshi, endermenlarga qarab yurish ham foyda berib qolar ekan. Yaxshi, qani? Qani? Okay. Okam. Okam sizlardan menimcha legendarni chiqmaydi. Da bu mana bunda nima bor ekan? Step. One step height. Ya. Yeah. One step height qo'yib olaman bunga ham. Yaxshiroqiga qo'yib olamiz bir to'la. Auto jump qilib qo'ysam ham bo'lar ekan-ku. Auto jumpni yoqib qo'ysak ham bo'lar ekan. Nima qiziq bor? Auto jump. Da. Ana shunday. Okay. İştimiz yok. İştimiz yok. İştimiz yok. Da boss çıkmaya koydu. Bossam tuhtadı. Ooo. Kanakadır uyudum akçıydım. Uyuma seken ki bu. Wow. I'm coming baby. I'm coming, baby. Laysalarni men o'ldiramasam. Sekin. Ana shunaqa. Ale, ha, sizlar blok tushda turasizlar-da, to'g'rimi? Ana shunaqa. Mana shunaqa. Qale, yoqyaptimi? Ha, qiynalish yoqyaptimi? Yoqa kel. Tagimga kel. 161.
Mən şu blokka gel. En məndən şu blokka gel. Mə. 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 En məndən şu blokka gel. Ha. Oksan yetti, az yine kaldı. Kani. Wow, kele kal, kele kal. Çidamasli bu akır. Ne işte, Johnny kaldı, 60'da kaldı, kele ver. Cıpırlama. Ya. Nahat ki. Protection 5, magnet 3. İştanımız yama maske yok şey yaptı ya bizde kanak iştan var idi mending var iştan ya iştan yaxşı bu bizden biz giden yaxşı mesela prosto magnet kızık rakıken salpa iyi legendar ne yapmaz mıydı kızıktır mıydı hop yama namaz bilmedim oğlu bilmedim bu iyiliyseler ha yaxşı bu mesela bazıya katamız Bo'lgan joyimizni o'chirib tashlaymiz, bazaga qaytamiz. Tak, menda one step height degan narsa bormi? One step height. Mana step height bu yoqqa kel. Step height, bu yoqqa kel. Ya, bilaman, arzimasa ham qo'shib olaveray. Plusni yuramiz-da. Ye, ana bo'lmasa. Qo'shib olmaydimi? Hoş bulmasak ya. Mal, uzayım bile sen. Hop, demeyi zırhlar bir yakı koyamız. Magnet 3 var bunda. One step height var mı bunda? Ana. Hop, buna kanasalar koyuşuk. Kılıçımız var mı bir yerde? Hop, bunu kiyib olamiz. Bilmadim. Sallab yo'qqa, san ham yo'qqa. Hop. Demak, hozir bunday qilamiz o'rtoqlar. Mendan iltimos qilayotgandinglar, aka, nimaga boring? Oh, sakrama. Da, noqulay ekan, sakra borish yaxshi emas ekan. O'chirib qo'yamiz. Fotojampni o'chiramiz. Hop. Bu emas, mana bu, ha? Mana shu yetishmayapti bizda hozir. Shotgun o'qiyasiyman demak. Bittasi 120 ta chiqarar ekan. Bu vobshe zo'r degani. Smokeless bir balo. Ha? Smokeless hop. Menimcha mana bu narsa yo'q, sulfur. Hop, shundoq bo'lsa ham borib ko'raveramiz. Distant Dreamer degan joyga men nima qo'ygandim? Metga qo'ygandim. Qiziqdim, batta nimalar bor? Qani? Brachkalar, qonqachkalar. Atta spawnerlar bor. Okeylar. Sizlar skelet sizlar aytgancha. Tripper janoblari. Daislar o'ldirishdan menga foyda yo'q. Prosta lootlaring bormi? Yo'q, meni qiziqtiradi, lekin wow, slime minib yurgan. Slime minib yurgan creeper. Ko'ramiz qanaqa loot chiqar ekan.
birinchi etajni ko'rib olaylik oldin. Demak, etajma etaj bu yer. Katta ham loot bormi? Oo, pastga tushib ketyapti nimagadir. Birinchi etaj tugul. Biz umuman hali etaj bet. Ey, hoy, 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 juda ham esi yo'q odamga o'xshayapsizlar. Demak, yaxshigina kaltaklashyapti. Ey, ey. Qani ma uchib yuraylik o'zini nima bu joy? What in the world? Nima sasan? Rost mo. 250 ta jonivor uxlayapti ekan. Ey, bashar endi yorama. Nima bo'lsang ham. Xudo yapti lekin. Frost bo, frost mo dedi okeri. Rasmga olsam zo'r bo'lardi. Rostdan rasmga olsam vashe zo'r ish bo'lmadi-da loot bor ekan. Qiziqtirmaydi-yu lekin. Bir qiziq men o'zimga ham sizlarga ham. Men hech qachon cheat qilmayman akalar. Juda ham hali o'yin menga cheat qilgan taqdirda qilishim mumkin, lekin hozir mana buni rasmga olaylik biz. F1 qilaylik. O, spektrda yurgan taqdirimda ham menga naq qilyapti-ku, voy basharang menga qarat. Uyalma endi, qaraver. Nimasan sen? Og'zingni och. Bir qiziq qiziq yapman, hozir o'ldirib qo'yishim mana buni, ikki tur o'ldirib qo'yman yana. Larzaga keltiryapti-ku yurganda bu qanaqadir bosslar ekan, kattaroq. Cho'tki loot bermasang men sendan xafaman. Mana F2ni bos. Kakras, o, qo'yil, men suriyordi yo'q qabaqqa. Qaysi modda kelgan bu? O'na tem loot ko'ryapman. Menimcha og'zini ochib turgan holatda rasm yolish juda ham qiyin. Xo'p, chet xavfsizroqmidi ozgina? Survival ko'tamiz. Game mode survival. F2ni bosam, F1ni bosam. Okeylar. Men qaytdim. Juda ham tez qaytdim. Xo'p, o'qimiz bormi? Bor ekan o'qimiz. Bu yerga ke, Frostmo, Frostmol. Uzur endi, sen o'ldirib qo'ydim Frostmolni. Nimadir berding ko'rdim. Faqat qatga berding, mani inventarimga berding. Ekan. Tarbiyasizlik qilmanglar, mehmonni shunaqa kutib oladim, ha? Jinni. Shotganimni qayerga tashlab yubordim. Voh, baqiga mana. Iltimos, okay, o'zingiz bosing. Oh, yes. Jin, lutga qarab yurishim qarang. Bunaqa mayda chuda narsalar meni qiziqtirmas edi-ku. Bormi yana Frostmo? Shunaqa mollaring ham bormi yana? Hop, qani o'zi nima bu? Ice kristal. Nima yasaladi bundan? Eshitmay sarmas ekan. Yana shu ice kristal yasalar ekan. Endi bir narsani qo'yilayotganingizni nasi shekillida bir ko'rgazmasi bo'lsa kerak. Lutlar ham muhimali emas, lekin to'g'risini aytib qo'yaylik. Oddiy, mayli o'yinni boshida bo'ladi, lekin oddiy jetpack yasab kelib bir o'marib ketsangiz bo'ladi. Bu yer kutubxonalar ekan, o'qimishli odamlar ekan. Kitobga boylik sifatida qarashar chiqiladi. Kela. Nima qilyapsizlar? Qaysi kitobni o'qiyapsizlar? Hatto chest bor. Menimcha hozirgi job bo'lsa kerak. Yo'q, kel. Almas topsam shuncha uyimda minerim bo'lsa ham shu almas topsam xursand bo'lib ketaveraman-da. Va bet san'at asari bu yer ham ko'p kutubxona va san'at bo'limi ekan. Ajoyib sizlar okeylar, bu vobshe bazalaringa gap yo'q, lekin bu yo dam olish bo'limi. Vau, vau, okeylar.
Ana. Anaki. Manaki. Anaki. Bu yerga nimalar chiqarishmas ekan, aytgan moblar. Bat faqat dam olish bo'limi, bu yoqda jang bo'lishi mumkin emas. Ha, mazaqli, bizlardan bizdan bir madaniyatli odamga o'xshab turganlarcha, Tony Starkga o'xshab uchib chiqmasdan har doim bu. Sen boshlading. Men tugatdim. Tepasiga chiqdik lekin. Wow, wow, prosta wow. Qanaqa joydamiz? Qanaqa joydamiz? Qo'y, qo'y. Rasmga olish bilan o'g'irman kelar. Yaxshi emas lutlar. Mattempta lut bor ekan, katta. Spawn bo'lmadi nimaga deb? Ishtima. O'zingni ketma. Mana kimligini bilmaysanmi? Bu eng tepasi ekan. Juda ham chiroyli, rostdan ham juda ham chiroyli ekan. Do'q ko'tarilayotganda ana. Bo'ldi, rasmga olishdi bas. Qo'y. Qani? Ana chiqib ketdik. Mana akalar, keling degan joylaringa ham keldim. Yaxshi joy ekan, yomon emas. Qo'y, qurganlarga qo'y, hashdan qilib. Modpodlari bo'lsa kerak, endi baribir oson ish emas. Ajoyib. Ee, ana bo'lmasa. Hop, Distant Dreamer. Demak, Distant Dreamer'da ham ko'rgan bo'ldik. Hop, bugunga shu bo'lmasa, mana shu yer tugataveramiz o'rtoqlar, o'zingizlar ehtiyot qilinglar. Maslahat beringlar menga, albatta sizlarning maslahatlaringiz bilan shuncha yurib sizlarga keldim. Kattadan katta rahmat. Yana rejalar bor, albatta qilamiz uni ham. Keyingi safar mana masjidga, nimadir portladi sizlarga. Masjiddan boshlasak ham bo'laveradi keyingi safar. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, kuningiz zo'r o'tsin. Keyingi bo'limda ko'rishamiz. Bye.